Assalomu alaykum qadrli kanalim obunachilari, bo'lajak obunachilar. Hozirda mana biz Andijon viloyati adliya bo'limida intellektual mulk huquqlarini himoya qilish bo'limi boshlig'i Murod aka bilan birgamiz. Mana hozir ko'p tomoshabinlardan, ko'p YouTube blogerlardan shunaqa savollar tug'ilyapti-ku, o'zim guvohi bo'lyapman, o'zimdan so'rashyapti. Yaqinda bo'lgan holat Murod aka, Jaloliddin Ahmadaliyev hamda Hamdam Sobirov qo'shiqlarini qaysi bitta kafeda qo'yishgan, kafeda ijro qilinayotgan bo'lgan, haligi televizordami, kolonkada balat qilib qo'yilayotgan bo'lganda o'sha mualliflarni vakillari yoki muallifni himoya qiluvchi organlar yoki vakillari kelib o'sha kafega jarima solishdaqa yoki shunaqangalik meni qo'shig'imni qo'yma degandaqa, o'zbekcha qilib aytganda shunaqa vajlar ko'rsatishgan. Shu qanchalik to'g'ri deb bilamiz, huquqiy qaraydigan bo'lsak, shu birovni qo'shig'ini foydalanish yoki kimdir ijro etgandan keyin o'sha orqasidan qayta cover qilib ijro etish ruxsatsiz. Shunaqa jazolar haqida ozgina aytib bersangiz, keyin o'sha kafedagi bo'lgan holat haqida ham kichik tushuncha bersangiz, tomoshabinlarga hamda hamkasblarimizga, ko'rayotgan hali kimdandir videoni olib foydalanayotganlar ham baribir ertaga bilishlari uchun ogohlantirmadik deb o'ylamaydi, targ'ib qilinyapti. Mana kanalimiz obunachilari ko'radi hamda tanishlariga yuborishligi uchun. Rahmat. Mualliflik va turdosh huquqlari obyektlari, aynan mualliflik huquqi asarlaridan muallifni roziligisiz omma e'tiboriga yetkazish mumkin emas deb belgilangan qonunda. Shaxsiy maqsadlarda foydalanish boshqa narsa, ya'ni o'sha mualliflik huquq obyektlaridan aynan qo'shiqlar, ijrolardan shaxsiy maqsadlarda foydalanish mumkin, lekin omma e'tiboriga daromad olishni ko'zlab yoki bu maqsadda ko'zlamagan holatda omma e'tiboriga yetkazishni har qanday holatda qonun bilan taqiqlanadi. Aynan Jaloliddin Ahmadaliyev hamda Hamdam Sobirov masalasiga keladigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi mulkiy huquqlarni jamoaviy boshqaruvchi tashkilotlardan biri bo'lgan mualliflik huquq va turdosh huquqlar jamiyati bor. Mana shu jamiyat Andijon viloyati adliya boshqarmasiga murojaat qildi. Murojaatida Andijon viloyatida joylashgan Mo'jiza Savdo Plus mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan o'sha jamiyatning a'zolari hisoblangan Hamdam Sobirov hamda Jaloliddin Ahmadaliyevning qo'shiqlaridan huquq egalarini roziligisiz, ruxsatsiz omma e'tiboriga yetkazilayotgan holati ko'rsatib o'tilgan edi. Olib borgan o'rganishlarimiz natijasida o'sha murojaatga keltirilgan vajlar o'z tasdig'ini topib, demak, o'sha umumiy ovqatlanish joyida jamoat joyi hisoblanadi, omma e'tiboriga ana shu qo'shiqlar yetkazilayotganligi aniqlandi. Shu bo'yicha o'sha mualliflik huquqlari va turdosh huquqlari to'g'risidagi qonunni 60-qonun bo'yicha, demak, Mo'jiza Savdo Plus mas'uliyati cheklangan jamiyatiga nisbatan intellektual mulk huquqlarini buzilishini bartaraf etish bo'yicha taqdimnoma kiritildi. Taqdimnomamizni adliya organlarini bajarilish majburiy bo'lgan taqdimnomani bajarmaslik ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 198.4 moddasi bilan bir baravardan 5 baravargacha miqdorda jarima solishiga sabab bo'ladi. Endi mana hozirda ko'rayotgan tomoshabinlar, endi biz ham o'zimizni xususiy kafemizda yoki oshxonamizda yoki mashinamizda umuman misol qayerqadir borsa tadbirlarda shu xohlagan qo'shig'imizni eshitolmaymizmi degan tushuncha paydo bo'lib qolishi mumkinda, shaxsiy manfaatlariga bo'lsa, ruxsati bilan bo'lsa jazo yo'q, hech qanday javobgarlik. Shaxsiy maqsadlarda bemalol foydalanishlari mumkin, lekin shu omma e'tiboriga, omma deganda shu 5-6 odamni to'plar atrofiga omma e'tiboriga yetkazishda albatta huquq egasining roziligi bo'lishi kerak. Boshqa shahrimizda yoki respublikamizda boshqa shu kafe, restoranlarda bunaqa holatlar bo'lmasligi uchun, demak, huquq egasidan rozilik olish kerak yoki o'sha huquqlarni mulkiy asosda boshqaruvchi o'sha mualliflik va turdosh huquqlari jamiyatlari singari jamiyatlar a'zo bo'lishi yoki ulardan ruxsat olib keyin foydalanishlari kerak bo'ladi. Endi mana YouTube'da yoki ijtimoiy tarmoq Facebook, Instagramlarda misoldan aytaylikki, o'sha Jaloliddin Ahmadaliyev videosi tarqaldi, o'sha gitara chalib aytyapti yoki meni o'zimni shaxsiy videoyimni kimdir meni ruxsatimsiz foydalanadigan bo'lsa, o'zini shaxsiy profiliga qo'ysa yoki uni meni videoyimni ommaga tatbiq qilsa, misol kanallar bor, Vodiy bozor, Andijon bilan kanallari mendan ruxsatimsiz videolarimdan foydalansa, men ularga nisbatan nima choralarni qo'llashim mumkin agar norozi bo'lsa? Ha, albatta, demak, siz ruxsatsiz o'zlarini profillarda qo'yib olsa va qo'yib olganda ham pastiga masalan sizni muallifligingiz ekanligini tasdiqlovchi so'zlar yozilmagan bo'lsa yoki manba ko'rsatilmagan bo'lsa, bu demak mualliflik va turdosh huquqlarini buzish hisoblanadi. Bu bo'yicha Andijon viloyati adliya boshqarmasiga yoki boshqa viloyatlardagi adliya boshqarmalariga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Qaysi hududda bo'lsa, o'sha hududda adliya boshqarmasiga, o'sha hududda adliya boshqarmasiga murojaat qilinadi.
Adliya Boshqarmasi intellektual mulklarni himoya qilish bo'limi, aynan mana shu bo'lim ushbu murojaat bo'yicha o'rganib chiqilib, bu buzalarga nisbatan tegishli javobgarlik choralarini ko'radi. Albatta. Xulosa qilishimiz mumkinki, hozir mana shu holatdan endaligi o'z mualliflik huquqlari borki, shuni asar yaratgandan so'ng patentlab olgan holatda ariza qilinadigan bo'lsa adliyaga, o'shunda yana ham ishonchliroq bo'ladi hamda isbotlash osonroq bo'ladi. Chunki men bu videoni birinchi qo'yganman yoki ikkinchi qo'yganman deb turib, keyinchalik zanjir bo'lib tarqab ketgan holati bo'lishi mumkin. Original holatidan farqi bo'ladi-yu. Shunda originali bu ikkinchi, uchinchi bor qayta takrorlab qo'yganlariga hammasiga birdaniga jazo berilishi to'g'rimi shu? Mualliflik huquqi obyektlari şu aytib o'tganimizdek, mualliflik prezumpsiyasiga asosan hech qanday patent yoki boshqa bir hujjat talab qilmaydi. Mualliflik huquqi bu yozilish fakti bo'yicha kelib chiqadi. Shu asarni yaratgan shaxs yaratib bo'lgandan keyin o'zining pastiga imzosini yoki taxallusini qo'yadi. Shun bilan o'sha obyekt uni muallif hisoblanadi. Undan keyin ushbu obyektdan muallifning roziligisiz keyingi odam, undan keyingi odam, nechta odam tarqatgan bo'lsa, muallifning roziligisiz. Barchasi, demak, qonunda belgilangan tartibda javobgarlikka tortiladi. Katta rahmat, hurmatli obunachilar, mana ko'rdinglar. Endi nima deydi? Qo'pol qilib aytganda, hushyorroq bo'lamiz, qo'yayotgan materiallarimizga qarab, aliga muallifidan ruxsat so'rab, qo'yishga harakat qilamiz. Katta rahmat, hurmatli obunachilar, sog' bo'ling.